assalomu alaykum musofir tvning ashaddiy muxlislari va ashaddiy podpiskikchilari bugungi video roligimiz meni mana shu kungacha mana shu shuncha mana shu obunachi yig'dim sal bo'lsa ham meni ko'rib turadigan obunachilarim bor mana shunday juda ko'p nima odamni ko'nglini cho'ktiradigan gaplar bo'lyaptimi yo boshqa narsa bugun shu haqda gaplashamiz sizlar bilan bugun shunchaki gaplashamiz videorolik boshqa narsa emas shunchaki gaplashamiz hozirgi blogerlar hozirgi blogerlar ko'pi kibrlanib ketganmi yoki bir nima yordam <laughs> bergisi kelmaydida mana shu bitta savol meni juda qiynaydi nima qanaqa savol desalaringiz savol tug'ilishi mumkin sizlarda mana shu katta katta blogerlar yoki b o'rta maxsus yoki o'rtancha blogerlardan shunday yordam so'rasangiz birontasi yordam bergisi kelmaydi nega bunaqa yoki nega bunday hozir xo'p bizar <laughs> ham hozir yosh blogermiz bizlar ham kattalarmiz bizlar ham keraklicha obunachi yig'armiz vaqti kelib hozir shu ko'nglimni cho'ktirgan bitta narsa bor ikkita uchta blogerlardan shunay so'radim aka keling mana ustozlik qiling video roliklarimni ko'ring kamchiligi bo'lsa aytib o'ting bir ustozlik qiling ustozlik beray bir shogird chiqaring bunaqa bir aldab ketadigan shogirdlardan emasman dedim shuncha gapga qaramayam endi to'g'ri blogerlik ham yaxshi blogerlik ham yaxshi kasbu lekin bloger bo'lib turib qo'lingdan yordam keladigan bo'lsa yordam qilmaslik juda katta nima odam ko'nglini cho'ktiradida bular masalan hozir ikkita uchta bloger ismini aytmayman blogerlar shu aka mayli ustoz bo'ling videoroliklarni ko'rib kamchiliklar ayting bir ustozlik qiling menga desam besh yuz dollar bo'ladi ikki yuz dollar bo'ladi yuz dollar bo'ladi odamni qadr qimmati pul bilan emasku odamni qadr qimmati mana pullar bilan emasku pul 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 qo'lda kerak pul keladi ketadi mehr oqibat bo'lishi kerak eng men o'ylashimcha endi qolgan blogerlar bilmadimi men o'ylayman shu mehr oqibat bo'lishi kerak birinchi ochiradi ho'p hozir biz bilmas ekanmiz ha ho'p o'zimga yarasha mana shu obunachilarim bor hozircha o'zim boshlaganimga bir oy bo'lmadi bir oy bo'ldi bir oydan oshdi yetarlicha obunachi yiqqanman hozir biz ham ikki yil ikki yil uch yil yuraylik mana shu bloger orqasida biza ham mana shunday men yordam so'ragan blogerlar blogerlar ikki yil uch yil yurgan biza ham nasib bo'lsa shu katta bloger bo'lsak bironta yosh bloger yordam so'rasa qo'limdan kelgancha yordam beraman ho'p pul so'raladi odamni bunday vaziyatiga qarab pul so'rash kerak masalan oddiy misol hozir besh yuz dollar qayerdan olaman savol besh yuz dollar qaydan Xo'p, rossiyada ishlaymiz rossiyada jodim qilaman rossiyada ishlaganimizda uyimiz bor <laughs> bizlarda ham uy bor uyga pul jo'natamiz tem bolее qishnikuni o'zi, pul yo'q deb o'ylash mumkin lekin xo'p, ko'nglimni sindirdida besh yuz dollar deyapti ustozlik qilish ustozlik nima sizlardan nosh yosh nihollar qolsa nimasi yomon <laughs> aytib yursam ko'chada "Ey, mana shu meni ustozim bo'lgan yoki menga ustozlik qilgan deb yaxshi gap emasmi aytib bursam agar man budan yordam so'ragandim besh yuz dollar degan to'rt yuz dollar degandeb yo yaxshi gapmi shu просто bugun bor sizda ertaga yo'q bugun bizda bor ertaga yo'q agar biz sizni yoshingizga kirsak sizlar o'zi qarib ketasizlar qarib blogerlikdan chiqib ketasizlar o'shanda bizni eslab orqangizdan ikkita issiq nonni ko'tarib borganimiz yaxshi emasmi yo unaqa xohlamaysizlarmi sizlar blogerlar ayrim blogerlar hammasi emas yaxshilari ham bordir hali men yaxshilarga murojaat qilganim yo'q uchta to'rttasiga murojaat qildim odam ko'nglini sindirib sindirib yuboryapti masalan mana men ham hozircha o'zimga yarasha auditoriyam bor ikkita işte, uchta reklama qilib bering deyapti yo'q demayman chunki qo'limdan keladi hozir hozir meni qo'limdan keladi shu reklama qilib berish vaqtida kelmasdi hech kim so'ramasdi i qo'lidan keladi e aka mana shu reklama qilib bergan rahmat aytadi orqasidan Yeah, man, man, bu mana shu men ham musofir tv auditoriyasida почти yuz kishi bir yuz ellik kishi ko'radi videomni mana hozir men ham ba'zi blogerlar videolari borda birinchi qism ikkinchi qism uchinchi qism masalan oddiy misol qurilish birinchi qism ikkinchi qism uchinchi qism to'rtinchi qism beshinchi qism oltinchi qism o'nta qilib tashlayapdi ho'p bo'lardi videolar o'ziga lekin men manme yolg'ondakam qo'yib birovlarning videosini скачать qilib olib o'zimni profilimga qo'yganim yo'q hamma videom xudoga shukr, bitta ikkitasi agar bo'lmasa hamma videomni o'zim ishlayapman nega mana shu o'zi odamni o'zi harakat qilib ishlamagan ishlagan videolarga layk bosmaysizlarda odam harakat qilmay shuna birovdan ko'chirib olib yolg'ondakam bannerlarni qo'yib yolg'ondakam yig'lab qo'yganlarni layke bosib ko'raverasizar kommentariy qoldirib shu savolimga javob beringiza nega mana shu o'zimiz video qilsak mana shu biz shuncha mehnat qilib video qilamiz ko'rmaysizlar layke bosmaysizlar men ham bo'ladi men ham birovn videosini olib olib qo'yib qo'yib Uh, yolg'onda kam uh, tiklarini yolg'onda kam yozib yolg'onda kam banner qo'yib qo'yib qo'ysam bo'ladi odamni qiziqtirib lekin kerak emas u alla nima qilasiz kommentariyasga kiryapti so'kib chiqib ketyapti rasmiga bunday qo'yib qo'ysa unday man borimcha shu rasmini qo'yaman tigini yozaman to'g'irlab bo'ldi eng kami sakson kishi to'qson kishi ko'radi mana shu meni ko'rib turadiganlarga aytaman shu video roligimni ko'ryapsizmi bir dona layk bosib yuboring yangilar obuna bo'lib qolingiz bir поддержка qilingiz bir ko'tarilaylik bizlar ham sizlar soyalaringizni bir ko'taraylik bizlar ham keyin ko'rsatamiz o'sha blogerlarga o'sha besh yuz dollar olti yuz dollar ikki yuz dollar deyayatgan blogerlarga ayrim blogerlarga hammasi ham yomon emas bilaman ichida yomonlari <laughs> ularni ham yomon deb bo'lmaydi chunki ular ham mehnat qilgan vaqtida lekin odamni sal jussasiga qarab yoki bir odamninday sharoitiga o'rganib chiqib keyin pul so'rash kerak unda besh yuz dollar olti yuz dollar de ha endi nima ham deyarli endi man men aytaman o'shalardek bloger bo'lsam auditoriyam besh ming olti ming bo'lsin mana shu reklama so'raganlar agar reklama bo'lsa birontasidan pul so'ramayman reklama o'ttiz minut qirq minut bo'lyapti uzog'i o'ttiz sekund qirq sekund reklama birontasidan pul so'ramayman man, man gapimni xohlasangiz yozib oling xohlasangiz zapis qilib oling birontasidan pul so'ramayman o'n mingta auditoriya yig'ay nasib bo'lsa ikki yil yuramanmi bir yil yuramanmi kim ishonsa ishonsa ishonmaganlarga ko'rsatib qo'yaman vaqti kelsin men qiziq emas kim ishonadi kim ishonmaydi i meni niyatim bor o'sha niyatimga yetaman nasib bo'lsa inshaalloh xudo xohlasa mana shu meni ko'rib turgan barcha mana shu opa singil aka ukalarimizga aytib qolardim kanalimda yangilar obuna bo'lib qo'yingiza mana shu video roligimga bir trendga chiqsin bir layk like bosib qo'llab quvvatlab yuboriniza kim ko'rayotgan bo'lsa hozir bugun ham bitta reklama opam reklama qilgan bitta opamiz xo'p yaxshi tanimayman lekin hurmat qilib aytdi hurmat qilib reklama qilib beraman hozir bitta opamiz aytdilar reklama qilib bering iloji bo'lsa e iloji bor nega yo'q menda bor shunaqa возможность qilib beraman reklama bemalol hayron qoldiradia odam ha mayli nasib bo'lsa biz ham ko'taraylik mana shu meni ko'rib turgan omunachilar hammalaringiz bittadan layk bosib trendga chiqaraylik mana shu videoni mayli do'stlar videoni reklamani ko'ramiz kimda yoqsa kimga много pul kerak bo'lsa yoki большой deydiyu rus tilida или o'zbek tilida ko'p pul ishlashni xohlasa rossiyada yoki o'zbekistonda ayol qizlarimizga именно ayol qizlarimizga internetda turib pul ishlash или erkaklar ham bo'laveradi o'g'il bolalar aka ukalar ukalar bo'laveradi bemalol agar оpисанияzda qoldirib qo'yamiz o'sha iroda opani telegram sahifalarini или instagram sahifalarini bemalol qiziqsalaringiz o'tib so'rashlaringiz mumkin mayli do'stlar sog' bo'linglar sizlar bilan samandar kubayev musofir tvning admini bo'ldi mana shu yana bir aytib qolaman mana shu video roligimda qo'ldan kelgancha layk like, bosib trendga chiqaraylik o'sha blogerlarga ko'rsatib qo'yaylik mana shu meni audiotoriamdagi obunachilarim от души поддержка qilibboinlari layklarni like, bosib mayli do'stlar sog' bo'linglar omon bo'linglar kattakon rahmat sizlar bilan samandar kubayev bo'ldi reklamani ko'ramiz videoni tugatamiz i <laughs> reklamani qo'yib olaylik oldin kimda kimga ko'proq pul ishlashi kerak bo'lsa kimda kimga ko'proq pul ishlash istagi bo'lsa orflayme kompaniyasiga a'zo bo'ling va orflayme kompaniyasidan eng kam ish haqi o'ttiz besh rubl o'ttiz besh rubl shunday o'ttiz besh ming rubl Uh, bu kompaniyada nima qilasiz shu orflaymda tovarlarni o'tkazasiz tovarlarni sotasiz va tovarlar sotgan evaziga sizga oylik chiqarib beradi uh, полный internetda buni ko'proq ayol ayol qizlarimizga tavsiya qilib qolardim chunki полный uh, internetda ishlasa bo'ladi internetda savdo do'konini ochadi uh, bu uh, buni to'liq tafsilot ya'ni videorolik qo'yib o'tamiz qisqagina videorolik qo'yamiz uni ko'rib bo'lganlaringizdan so'ng sizlarda agar mana shu kompaniyaga qiziqish bo'lsa iroda opamizga bog'lanasizlar va iroda opamiz sizga to'liq ma'lumotni beradi va ishlab ketsalaringiz biz bundan xursand bo'lardik va mana shu eroda opani telegram sahifalari va instagram sahifalarini apisaniyamizda qoldirib qo'yamiz bemalol kirib shu bir nimalar qilib pul ishlab tashlasangiz bo'ladi do'stlar qani video rolikni tomosha qilamiz va kimda kimga qiziq bo'lsa opisaniyamzda qoldiramiz eroda opamizga bog'lanasizlar qiziq bo'lsa ishlab ketishlaring mumkin qani videorolik boshlaymiz assalomu alaykum hurmatli opa singillar meni ismim dilfuza biz rossiyada xo'jayinim bilan kompaniya arflemda podrabotka qilib internet orqali ish boshlaganmiz mana bugun allohga shukur oyliklarimizni bonuslarimizni oldik kompaniya alflilmda haqiqatdan ham pullar bor ekan kompaniya haqiqatdan ham biz ishlayotgan pullarimizni halol mehnatlarimizni mevasini berar ekan oyliklarni to'lar ekan haqiqatdan ham kartalarimizga har yigirma bir kunda pul tushirib beryapti agar siz ham rossiyada bo'lsangiz или o'zbekistonda bo'lsangiz bemalol biz bilan bog'lanishingiz mumkin sizga qo'limizdan kelgancha yordam beramiz bu yerda haqiqatdan ham pul bor eng asosiysi halol yo'l bilan mana ko'rib turibsizlar mana shuncha pul bol ishlasa bo'ladi halol yo'l bilan kompaniya arfle bilan kuniga atigi ikki uch soat shug'ullanib bemalol mana shunday до хxod chiqsangiz bo'ladi biz hozirda rossiyadamiz agarda siz o'zbekistonda bo'lsangiz ham rossiyada bo'lsangiz ham bizga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi biz xo'jayinim bilan ishlayapmiz sizga ham shunday daromad olishingizga sizga ham yaxshigina da chiqishingizga yordam beramiz allohim sizni va oilangizni panohida asrasin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat